Masalan, bir oyga. Siz kimsiz? Qattan siz kimsiz? Nima savolingiz? Esan. Okey, qo'yaylik. Ya oddiy savollar. Ha, vaqtim yo'q, boshim bor. Xo'p, BYD E2 ekan. Xo'p, aka, hozir masalan olganingizga alla ko'p bo'lmabdi. Ko'p bo'lmadi. Ha. Shu sentyabrda desak. Bitta заправка bilan necha kilometr yuryapsiz? И u necha pullik bo'lyapti? Masalan, bitta Bitta заправка. Заправка m 80 ming, maksimum 100 mingga aylanadi. Endi плюс Ko'chada minus qo'ysangiz. Ko'chada, ha, unda ham, то есть ani заправка apparatlarini, то есть установка lari har xili bor. Ani qimmati, arzoni bor, скидка da qilib beradigani bor. Ha, ha, ha. Вот. Так, 400 yozilgan, может, 300 yurar. 300. Да, но tekshirib ko'rmagan. Aka, oqlab turibdi hozir. Aha. Masalan, примерно masalan qancha расход qilyapsiz oyiga tokka? Tokka kuniga men zaryadka qilaman, kuniga Yandex qilamiz. Hali bo'sh paytimizda-da. Xo'p. Bir 10 ming расход qilamiz uydan zaryadka. 10 ming so'm, ha? Misol, oyiga qancha bo'ladi общий hisoblaganda o'rtacha? И necha kilometr yurasiz общий bir oyda? Bilmasam, men uni hisoblab ko'rmagan ekan. Hisoblab ko'rmagansiz. Hayır. Ha, masalan, kuniga 10 ming so'm расход qilaman deyapsiz-ku. Ha. Kuniga necha kilometr yuryapsiz o'rtacha? Ha, uni 100 kilometrdan ko'p yuraveradi. 100 kilometrdan ko'p. Ha. Bo'ldi, aka. Qanaqa ehtiyot qismlarini almashtirdingiz shu vaqtgacha? Xo'sh, bitta yog'ini almashtirgan. Reduktor yog'. Faqat reduktor yo'q, boshqa ehtiyot qismlarga hali ishingiz tushmabdi. Ishingiz tushmasin, aka, ehtiyot qismlarga agar mabodo kerak bo'lsa, ana bizani визитка miz. Xo'p. Ehtiyot qismlari kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasiz, aka. Rahmat kattakon. Oyiga 6 ming, har kuni 200 kilometr yuraman. Har kuni 200 kilometr yurasiz. 6 ming kilometr yuraman. Necha pul расход bo'ladi tokka? O'rtacha 40-50 ming. Har bitta zaryaddan, ha? Har kun zaryad qo'yasiz? Har kuni. 1 million, 1 milliondan 1,5 milliongacha. 1 milliondan 1,5 milliongacha. Hisoblamaganman. Примерно. Hozir oxirgi marta solganim Aha. Ana shu mikrofonni olsangiz, shu mikrofonda gapirsangiz. Ha, oxirgi martaga 600 mingga заправка qilganman. 600 ming so'mga. Aha. Haligacha yuribman. Hozir yana 500 kilometr yuradigan anaqa bor. Запаска xotin. 500 kilometr. Oyiga примерно qancha расход qilyapsiz? Milliondan oshadi u. 1 million so'mdan oshadi. И necha kilometr yurasiz o'sha bilan? 3000cha yuraman-da. 3000cha yurasiz. Ha, qanaqa shu vaqtgacha qanaqa запчасть larni almashtirdingiz? Amortizatorni almashtirdim, o'ng tarafim. Amortizator, aha. Unda ham garantiya bo'yicha almashtirib berdi. Ha, ha, ha. Rulimni almashtirib berdi. Garantiya bo'yicha faqat mana bitta ishib qolgan. Ha, ha, ha. Quyosh urgan. Ha, ko'p. Oldin benzinli mashina haydaganmisiz? Ha. Haydagansiz. Misol, benzinli bilan solishtirganda qancha эконом qilyapsiz yoki deylik, oyiga necha kilometr yurapsiz, и necha pullik tok yoqyapsiz? Man endi bu mashinada taksi qilamanda. Bir kunda где-то 200 kilometrdan 250 atrofida yo'l bosaman. Так, endi benzinli mashina, endi benzinli emasda, endi taksistlar ko'proq metanda yuradi. Man metanni aytib berishim mumkin. Вот, metanda 100 ming so'mlik shu keyingi paytlar 110 ming, 120 atrofida расход bo'lardi metan. Endi mana elektromobilda bir kunda bir 70 ming so'mlik xarajat ketadi. Elektr, 70 ming. Elektr uchun. Agar tez tez зарядка da qilinsa, mana bunga o'xshagan. Ha, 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 ha. Shu mana разница si mana shunda, lekin u 100 minglik metanga o'shanda ham 200 kilometr yurardimda. Endi bunda 200 kilometrdan sal oshiqroq. Oshiqroq bir Ha. 300 yurasizmi yoki 250? Yo'q, ikki marta zaryad qilaman. Endi bu gibridni tokli mashina ham har xil bo'ladi. Ha, ha. Полный tokligi bo'ladi, u bir marta zaryad qilish yetadi. Shunday. Endi o'sha полный tokdagilar ham 100 ming so'mga zaryad qilishar ekan. Yo'q, gibrid misolida aytaylik, ikkalasini solishtiraylik. Gibrid misol. Gibrid. Endi albatta bunda Экономичный. экономичный. Ha. Qancha эконом qilasiz misol? Cobalt. Ha, bir oyga qaraganda Ha. Bir oyga qaraganda. Endi kuniga 30 mingdan эконом deb faraz qilsak, bir oyda shu 1 million 200 ming эконом bo'ladi. 1 million 200 ming shunaqa? Ha, где-то 100 dollar atrofi. Tushunarli. Gibridgami? Ha, gibridga. Bir 50 litr benzin yoqaman oyiga. Oyiga 50 litr benzin. 50, 60 litr. А так tokda где-то 50 mingda kuniga. Kuniga 50 ming. Ha. Necha kilometr yurasiz bir kunga? Bir kunda 200 kilometr yuraman. 200 kilometr yurasiz. И aka, qanaqa запчасть larni almashtirdingiz shu vaqtgacha? Almashtirmadim hali. Almashtirmadi. Bitta o'ng tarafi amortizator ketib qoldi. Amortizator, ha? Ha, yomg'irlarda. Bo'ldi, aka. Bo'ldi. Zo'r. Shunaqa bo'ladi-ku. Kameraga bemalol javob bersa. Hamma qo'rqadi kameradan. Boshini og'ritma deyaptilar. A, Nodirxo'ja akam borlar-ku, u. Surbetdan deydilar-ku. Xuddi shunaqa bo'lyapti bizada ham. O'zidan ko'rib расход qilaman, 4,5, shunaqa 4 litr bo'ladi. Ha, benzin расход. Смешанный. Ha, смешанный. Да. Benzin bilan elektro. Bu 120 talik, shuning uchun shunaqa bo'lsa kerak deyman. Ha, tushunarli. А так o'zim mana bunaqa заправка ga kirib, полный quyib, bunaqa tekshirmaganman. Ha. Qanaqa запчасть larni almashtirdingiz shu paytgacha? Yo'q, man yaqinda olganman o'zim. Yaqinda Запчасть oldingiz. oladigan bo'lib. Ha, bo'ldi, zo'r aka. Oyiga nechi pul расход? Ha. И necha kilometr yuryapsiz? Ha, 1 million tokka. 1 million tokka. Ha, kuniga endi kilometraj kuniga bir 350 kilometrlar. Har kun 350 kilometr yurasiz. Ha. Shunaqa. Demak, 10 mingdan ko'p yurasizda oyiga, to'g'rimi? 10 ming kilometrdan. Oyigami? Shunaqa. Ha, shu hisobla. Так, 200 dan yursam ham 2 6 ming. Yo'q. 6 ming. Ha, 6 ming. 6 ming. И расход qancha bo'lyapti 6 ming oyiga? 1 millionni. 1 million so'm, 1 ha? million tokka ketadi. Qanaqa запчасть lar ketdi aka shu vaqtgacha? Ha, запчасть mi? Ha. Запчасть колодка ketdi. Aha. Almashtirganlar qancha bo'ldi? 100 mingda колодка almashtirgan. Ha. 130 mingda orqa колодка almashtirganman, 100 mingda oldini almashtirganman. Yog', filtr, Ha. u joylar kichkina расход lar. Ha, u har 20 mingda, har 20 mingda 300 mingda. 300 ming. Ha, har Tushunarli. 20 ming kilometrda 300 minglik moy qo'yaman. Zo'r intervyu berdilar. Ana shu yaxshi ekan, o'shaymiz. Ko'pchilik bermaydi intervyu. Gapirish qiyin, gapirtirish qiyin. Bir hisoblab ko'rganmiz примерно? Где-то bir 500-600 ming ketadi. 500-600 ming ketadi. И necha kilometr yurasiz? 300 yuraman-da, yursam. 250-300 kilometr yuraman. Yo, oyiga. Har bitta zaryaddan. Har bitta zaryaddan. Ha. Bitta zaryadingiz necha pulga to'ladi? 120 ming, 130 ming. 120 ming, 130 ming. Shu vaqtgacha biron xil запчасть larga ham ehtiyoj sezildimi aka? Videoni ko'rdingizlar. Hammada xarajat har xil. Kimdir elektrda boshqacha yursa, gibridda boshqacha расход bo'lyapti. Uyda zaryad qo'ysa boshqacha bo'lyapti, ko'chada stansiyalarda zaryad qo'ysa boshqacha bo'lyapti. Sizda ham elektromobil bo'lsa, fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Siz oyiga necha pulli расход qilasiz va necha ming kilometr yurasiz? Запчасть lar keladigan bo'lsak, agar sizda ham elektromobilingiz uchun запчасть lar kerak bo'lsa, pastda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Bizada barcha запчасть lar bor. Mabodo bo'lmagan taqdirda ham 5 kundan 15 kun muddat ichida доставка qilib beramiz. To'liq ma'lumot uchun pastda ko'rsatilgan raqamlar bor. Bemalol telefon qilsalaringiz bo'ladi.